kishilarning yaxshi ko'rishiga erishgan nihoyda taqvodor, oqko'ngil ah bir kishi bor edi uning kichikgina bir oshxonasi bo'lib hiridaa uchun har kuni turli mazali tamoqlarni chiqaraidi uning yurt mahallalari nomi puri katgan bo'lib yiri yiqindi kishilar i osoaia tmo yegili bo'lgan booii o'g'li bo'lib oshxonada yordamlashib beaddi bir kuni chong o'g'li dodisidin o'zining oshxonidan ajralib, mustaqil oshxona echish niyati boliq shuning uchun o'zining oshxonadagi hassini oyrib berishini talab qildi dadisi xofi bo'lib o'g'lim unda qilma biz birlikda hamkorlashganligimiz uchun bu oshxonaning sodisi nihoyada yaxshi bo'lib ketvoidi chiqqan foydani tan taqsimlab ketvoimiz nima bo'ldi o'g'il dadisining noroziligiga qaramay o'z fikrida ching turdi oxirida dodi rozi bo'lgan holda o'g'lining fikriga qo'shilib uninga tegishlik bo'lgandimi ko'prak o'lishini oriadi o'g'il dodisining oshxonasining dal qorish tarafiga xiridolarni jalb qilish uchun o'xshash ism bilan oshxona ochdi ordin hili vaqtlar o'tgan bo'lsimi baroq uning oshxonasiga xirido kammasdin kishilarning hammisi dodisining oshxonasi tarafga saldak iqib ketibvotatdi oradan ikki oy o'tgandan keyin o'g'il o'zining oshxonasiga xeridolani ka bundq keversa ziyon totib butunlay vayron bo'ladianligini tamoman bilib yetdi shuning bilan uning qo'i'i jin kirdi u dadasining oshxonasining sodisini to'sib kelish uchun uning oshxonasi ustidan turli so'z cho'chaklarni toqitishga boshladi ammo hech qandaq foydasi bo'lmadi kunlarning biri dadisi o'lib qoldi kishilarning hammisi uning uchun to'limi qayg'urdi biroq dadisining vafot havirini onglagan cho'ng o'g'il bahmu xursand bo'ldi u dadisining oshxonasida ishlavotgan o'z inisini qo'glab chiqirib oshxonaning xo'jayini bo'lib oldi bir kuni uning yinig'i bir tul ayol keldi va o'zining yetim qolgan uch bolasining baliqini etib оғылның дадысының етім балыланың чықымныры үшін беріп келіп атқан айлық тұрмыш бұлыны оның берішіні өтінді. Шухаман пайғамбар әләхи саламның бір әдесі оның қиялдың кешті. Бір мұсылманыға кейімге иқтияжлық босы кейім еліп беріш, аш босы тойғызып қойыш, ғачыты босы рыва қылып қойыш арқылық оның қалбеге қошаллық беғішлаш әң әузіл әмелдұр. Дадысы оныңға һәр доим болып мы вапат болушының алдыда әни şұндақ насият қылған еді. Амма о, дадысының насиятіге әмәл қылмаған еді. Оғұл тұл аялғы дадысы беріп келген мiktarдағы пулны бірақ онж күн ішінде әۋетіп беремін деп қойып, еч нәсі бәмәй жолға салды. Оғұл дадсының ашханасын игілеуі босымы, амма херей даланы игілегенмеді

O dert-ələm içində öydən çıxqısı mükəmməy tögülüb oturardı. Ayalı onunğa Allahdan təhqvadarlıq qilish, dadısı üçün xeyir ehsan qilish və qeyrəndaşlara vəfadar buluş, həm də dədəsi davamlışdırıb gələn yetim nağğa tul ayanlara yaxşılıq qilishdən ibarət yaxşı işləri davamlışdırış haqqında gözəl nəsihatlər nə qıldı. o'g'il shuhomon yelaqi tul ayolni aslidiy va ayoli bilan birga beribii uning oylik turmush pulini qo'lig'a tutqizdii gunohlari uchun tavba qildi o'z qarindishini oshxonaga qoytirib keldi oshxona sodisi bora bora asliga kelishga boshladi mana amdi a vaqiidea sodi birdii lida osoa omay qomoqdi edi alloh talo munqad